Qani, bu shogirdlarni ishini tekshiraylikchi, biza yo'q paytiga bu hammasini qilib bo'ldik, ustoz, deydi. Ular yaxshi, зазор lari yaxshi. Mana bu derazani петли si qani? Бепетли shunday kiydirib qo'yganmi bular? Olinmaydi. Qanday tushib ketmayapti bu? Shogirdlar ham zamonda rivojlanib ketdi. Молодец. Shogird ustozdan o'tmasa, shogird emas degan gapni isbotini qilibdi-ku bular. Петли si ko'rinmaydi, marhamat. Петли ichkarida. Gap yo'q lekin. Birinchi положение. Ikkinchi положение. Qoyilmisiz? Obuna bo'lishni unutmang. Inshaalloh bundan ham zo'rlari hali oldinda.